Assalomu alaykum do'stlar, ko'rish turganimizda bog'da xursandman. Xalq manfaati uchun kurashamiz kanalini admini. Mana aka, hozir yo'lni o'tib ketayotgan paytimiz juda ham bir qiziq voqealarga duch kelib qoldik. Mana o'zlaring ko'rasan, Muzrabot tumanida mana bo'layotgan voqea mana aka. Stolbi o'nab ketmasligi uchun mana bunaqa simlar bilan mana bog'lab qo'yibdi. Mana aka, stolbani mana bog'lab qo'yibdi. Ko'rib o'tiribsizlarmi do'stlar, mana hamma joy musur. Rasmi bo'lyapti mana stolba o'nib ketmasligi uchun. Mana aka, daraxtlarga tegib bu yerda erta shamol bo'ladi, boshqa bo'ladi. Holatni ko'rib o'tiribsizlar mana. Sim bog'lanib qo'yilgan mana, sim o'tgan. Simni ko'ryapsizlar. Daraxtga bog'langan. Bu juda ham ajoyib bir nima deydi, hodisa. Mana buyoqlar musur, pusur bo'yotdi rayonda. Mana shunaqa holatlar bo'lyapti. Biz gapirgan vaqtimiz, ijtimoiy tarmoqqa chiqargan vaqtimiz bizga pastroqga qilib, bizga yomon gaplar gapiradi. Nima biz mana shunaqa murojaat degan bu hozir stolga o'nab ketib, kimdir ustiga tushsa yoki bo'lmasa yerga to'kib tushib ketib, kimdir o'tayotgan vaqtda to'g'ri o'ldirsa kim javob beradi? Mana aka, holatni ko'rib o'tiribsiz, tuman hokimi qanchalik bir ishlayaptimi, ishlamayaptimi, qanchalik xalqqa bir munosabati nima, o'zlaring ko'rib o'tiribsizlar mana variantlar mana aka uzoqdan ko'rsatilgan mana holat. Sim bilan bog'lab qo'yibdi. Bu narsa uyat. Mana bu yog'i musor to'planib yotibdi.